Havo sovib ketdi akalar. Pechkani zakaz bering endi. O'chirt ko'payib ketadi. Bugun erta havo juda sovuq bo'ladi. Arzonligida olib qoling. Bo'lmasam 200 ming, 150 mingdan qo'shib olishadi. Lekin vodiy pechkada eng arzon narxda yil 12 oy bir xil narxda turadi akalar. Vodiy pechka akalar, xudo xolasa mana narxlarda 650 ming so'mdan 1 million so'mgacha qilib qo'yishdi. Xolasangiz kraskalangan varianti, xolasangiz kraskasiz varianti hamma turidan bor akalar. Ekonomli pechka tavsiya qilaman. Oling aka, afsus qilmaysiz bu pechkani olsangiz. Assalomu alaykum hurmatli bozor olami kanalining muxlislari, akalar, ukalar, opa-singillar. Bu videomizda opa-singillarimizga, aka-ukalarimizga sovuqda pechkani qayerdan olaman deb o'tirgan akalarga jo'natib qo'ying. Zakaz bering, xudo xolasa, bugun kechgacha uyingizga yetib boradi, xudo xolasa. Bugun biz Farg'ona viloyati, Farg'ona shahridamiz. Vodiyda bitta bo'lgan, vodiyda yagona bo'lgan o'sha Farg'ona Marg'ilon ko'li deb qo'yamiz. Toshkent betadi yonidamiz. Xudo xolasa, Javohirbek ukamizni sexlariga kelganmiz. Vodiy pechka brendi bilan tanilgan, hamma biladi. Shu pechkalar narxlarini yoritib beramiz. Havolar sovib ketyapti aka. Mana bugun erta xudo xolasa vash sovuq bo'ladi deyapti va qish kelyapti. Narxlar lekin akalar bu ukalarimizda umuman o'zgarmaydi. Yozning, qishin bir xil narxda. Eng asosiy ishonarli va dastavkani tez va sifatli yetkazib berishadi. Videoni oxirigacha ko'rsangiz narxlarni bir qator yangilab beramiz. Biz katta sexdamiz akalar. Bu yerda polni o'sha katyol deysizmi, bundan tashqari pechkalar turidan chiqarishadi. O'zini sexidan oling, hali xo'zmaylardan olganingizdan ko'ra zakaz bersangiz ancha arzon, ham metallari ham, mana bunaqa bunkerlari ham katta akalar bo'ladi. Bunkerlari ham katta. Mana bunaqa yosh bolalar qo'l tegib ketsa kuymaydigan qilib zashtalar bilan chiqarishgan. Bizga Javohirbek yordam berishadi, layihni bosib turasizlar. Xudo xolasa zakaz beringlar, cheklanmagan miqdorda bor. Hali kutib qolmaysiz, bir haftadan keyin boradi, 10 kundan keyin boradi deyilmaydi. O'zbekiston bo'ylab kelishilgan holda yetkazib beriladi. Qanday bo'lmasa syomkamizni boshladik. Assalomu alaykum Javohirbek. Assalomu alaykum. Yodbek aka, xush kelibsiz. Rahmat Rahmat, salomat bo'ling aka. Sizmisiz? Xudoga shukr, rahmat. Ishlar bo'lyaptimi? Zo'r, rahmat aka. Zakazlar qalay? Zakazlar zo'r, qo'ldan kelgancha xalqimizga sifatli yaxshi narsalar yetkazib berishga harakat qilyapmiz. Birinchi savolim sizga, zakaz bersa qanchada yetib boradi? 3 kun ichida mijozlar qo'liga yetib boradi. Uzog'iga. Respublikaning har qaysi nuqtasiga. Har qaysi nuqtada 3 kun ichida yetib boradi. Dastlabki xizmat qanaqa? Dastlabki xizmatlari vodiy bo'ylab 50 ming so'mdan 70 ming so'mgacha viloyat shahar markazlariga, respublika bo'ylab respublikaning har qaysi chekkasiga 100 ming so'mdan 150 ming so'mgacha yetkazib beramiz. Vohaga 200 ming so'mgacha sho'pirlarimiz har bitta pechkamiz yetkazib berishyapti. Markaziy trassalarimiz bo'ylab. Vodiy bo'ylab bo'lsa 1 kunda yetib boradi. 1 kunda. Ha, 1 kunda yetib boradi. Voha, Xorazmlarga mijozlarimizga qulay tarzda qanday xohlasa mijozlar boradi, qo'liga olishadi, qo'llariga bir sho'pirlarga berishadi. Oldindan to'lov, oldindan bizga pul bering degan narsa yo'q umuman. Tovarni olgandan keyin to'lov qilishaveradi. Albatta, xuddi shunday. Buni endi materiallar qisqa valondan qilamiz. Hali odamlar shoshma-shosh bo'lib ketganimizda hammamiz. Qisqa valondan materialni qalinligini, narxini aytasiz. Qanaqa materialdan? Xo'p, materiallarimiz, asosiy o'txonamiz bizda hech qachon o'zgarmaydi. 3+ ransisiz garajliklardan foydalanamiz. Uchlikda, ha? Xuddi shunday. Mana shu narsani ham O'zbekiston bo'ylab biz boshlaganmiz. Birinchi bo'lsalar chiqqan mana shu ham, mana. Mana shu o'txona qismi juda ham qaynoq bo'ladi. Yosh bolalar uy sharoitida bo'layotgan har qanday holatlarda himoya vositasini bajaradi. Mana shu qismlar, uchli qismlar, bunkerlar, uchli ransisiz garajliklardan qolgan ustki va ostki qismlar, kuldonlar, umuman ularda o't bo'lmaydi. Ularda shuning uchun ham ikkili listlardan foydalangan holda yasaymiz. Akalar, ko'p joylarda masalan savol berishadi, bundan arzon turibdi falon joyda. Aka, mana ular 208 dan qo'yishadi. Mana uni 2 dan qo'yishadi. Akalar, shunisiga e'tibor bering. Hammasi to'g'ri, yo'l bo'yida hozir bunaqa pechkalar ko'p, narxi har xil bo'lishi mumkin, lekin metallida farqi bor-da. Bu qalin bo'lgani uchun issiqlikni ham yaxshi uzoqroq beradi. Cho'q tugashi bilan muzlab qolmaydi, to'g'rimi? Xuddi shunaqa aka. Pechkamiz biz o'zimiz xodimlar tilida verniy galiniya deymiz. Yuqoridan pastga yonadi va pastdan yuqoriga o't yo'li chiqib keladi. O't yo'li uzoqligini hisobiga bu pechka o'z nomi bilan ekonom pechka deb nomlangan. Men o'zim olganman, ishlatyapman. Eminni sizlardan olganman o'tgan yili. Xudo xolasa zo'r ekan. O'zim ishlatganim uchun tavsiya qilaman. Eminni mana shu firmadan olib ketganman o'tgan yili. Bu chekalardan o'zli havolari ham qo'yganda qarang, mana shu yerda havo chiqib yonishi zo'r. Bitta yoqib olasiz, yangi nima. Bitta yoqiladi, shu bilan bu ishlatilmaydi, yopasiz. Faqat tepadan o'tinni ko'mir tashlayveradi ekan. Vobshe zo'r. Men o'zim ishlatganman, xudo xolasa tavsiya qilaman akalar. Bunaqa pechka to'g'ri ko'p, lekin materialiga e'tibor bering, keyin buni sifatiga, mana bularga ham e'tibor bering, razrilishlari. Buni qanchadan qanchagacha bor hozir? Hayotbek aka, biz o'tgan yildan bitta yangilik qilganmiz. Bu yildan qo'shganmiz. Mijozlarimiz talabiga ko'ra, xohishiga ko'ra. Kimdir xohlaydi, o'txonasida pastki qismda ko'rgan bo'lsangiz, armatura xohlaydi. Kimdir xohlaydi, cho'yalli narsa xohlaydi. Cho'qtiradigan joyini. Xuddi shunday. Mijozlarimiz qanday xohlasa, kimdir cho'yalli desa, cho'yalli, armaturali desa, armaturali yetkazib beramiz. Va eng asosiysi,
zavod ishi bu qo'l bola narsa emas. Kim qanday xohlasa, kimga qanday qulay bo'lsa, kimga arzoni kerak bo'lsa, kimga qimmat kerak bo'lsa, 650 ming so'mdan boshlandi pechkalarimiz narxi. 20 ga 20 oddiy prostoy, yonga zaslonka bilan ochiladigan pechkalarimiz 650 mingdan boshlanib, xuddi mana shunday holatlari 1 million 50 ming so'mgacha yetib boradi. Hozir mana shu holat 1 million 50 ming. 1 million so'mga mana shu qismda biz ustki qismni o'raganmiz. Xo'p, uy sharoitida ovqat qilish uchun, choy uchun foydalanishgan holatda to'kilsa, netsa yosh bolalar ustiga tushmasin, halal bermasin, ziyon yetmasin degan holatda o'rab qo'yilgan. Shunaqa to'sqichni ham qilganmiz. Mijozlar talabiga ko'ra kim qanday xohlasa, xuddi shuni yetkazib beramiz. Mana ko'rib turibsiz, transportlarimiz respublika bo'ylab, viloyat bo'ylab qanday holatga tosh uchun kelish uchun yetib kelyapti. Bunday holatda. Endi bu hozir 1 million 50 ming so'm. Bular 1 million so'm. Kraskali variant, ha? Bu kraska erib ketmaydi, issiqqa. Kraskalar 1200 gradusli Yevropa sharoitidan o'sha xalqaro standartlarga javob beradigan. Korxonamiz tomonidan agar qandaydir holat bo'ladigan bo'lsa, almashtirib beramiz yoki pullarini qaytarib beramiz. Bali hidi chiqib kraskani bo'lmaydi, javob bor. Xuddi shunday bo'ladi. Endi birinchi yoqqanda bari tutab o'zini nimasi chiqadi, ha? Temirni hamda kraskani va iskrasi chiqadi. Ular bo'ladi baribir. Tashqariga akalar bu maslahat beramiz. Uyga olib kelib qurishdan oldin bitta ichiga o'tin solib, bitta yoqib yuborilsa, bitta hidi chiqib tutunlar achib ketadi. O'sha bilan olib kelib qurishingiz mumkin. 1 million 50 ming so'm bunisi. Nagizcha? Gullangan holati bo'lsa 100 ming so'm farq qiladi, 950 ming so'm. Endi xuddi shunday ustki qismda guli, orqasida tapchani bo'lmaganlari, ular 900 ming so'm. Endi xuddi shunday bunkerlari 20 ga 20 liklari bor. Ular ham xuddi shunday narxlari pasayib boraveradi. Tekshiligiga boshqasiga qarab o'zgarib boradi. Biz materialdan o'zgartirmaymiz. Qalin yupqa umuman o'zgarish bo'lmaydi. Materialni yupqa qilmaysizlar. Mijozga sifatli, yaxshi narsa yetkazib berishga harakat qilamiz. Faqatgina har qanday mijozlarimiz bor, har qanday qatlam bor. Arzon narsa xohlagan odam bor, qimmat narsa xohlagan odam bor. Lekin hammasi zavod ishini, sifatli narsani ishlashni xohlaydi. Ko'rib turganingiz texnika asri. Hamma texnikalardan, sifatli texnikalardan foydalanib, chiroyli narsa berishga harakat qilamiz. Xudo xohlasa o'sha qishda zahmatini, qiyinchiligini tortishmasdan duo qilib bizni xalqimiz o'tirsa, biz shundan xursandmiz. Bu nimaga yonadi? Bu tezakka ham, tappiga ham yonadi, ko'mirli hokasiga ham yonadi, ko'mirga ham, arichkaga ham, o'tinga ham 50-60 sm o'tin tashlasa ham yonadi, lib o'ynasaga yonadi. Masalan, men qishki kunida o'sha yotishda 10larda bitta to'ldirib 7 kilogramm, 8 kilogramm atrofida ko'mir solib qo'yardim. Bo'l ertalabgacha issiq turardi u akalar. Endi hali katyolga o'xshab 24 soat yonmaydi, lekin haqiqatan akalar tepadan pastga qarab yonishni hisobiga ancha bu ekonomli pechka akalar. Olib ishlatganda kommentariyaga yozib qo'ying. Realni sizga foyda beryaptimi kommentariyaga yozing. Endi mana kraska qilinmagan holatlarni qanchadan qanchagacha dedingiz? Xo'p, bular kraska qilinmagan holatlari to'siqsizlari 650 ming so'mdan 850 ming so'mgacha bor. 650 dan 850 gacha holatiga qarab. Xuddi shunday. Bu zakazga qarab mana bu joyga orqasiga menga nima qilib bering desa ham, tapchan qo'yib bering, ustiga gul qo'yib bering, menga kraskali bering, menga kraskasiz bering. Imkoniyat cheksiz. Kim qanday xohlasa, hamma mijozimizga qarab qilib beraveramiz. Mana akalar bir kunda vodiy bo'ylab mana bugun ertalab zakaz bergan bo'lsangiz, mana ertalab zakaz kechgacha yuziga yetib boradi. Borgandan keyin pulini berib, taksiga pulini berib qo'y. Mana bunaqa xohlasa, mana bunaqa tapchanlik qilib berishadi. Choynakda yoki obdastdan qo'yib qo'ysangiz, suvlar iliq turadi. Xohlasa shuni ustini o'rab berishadi. Xullas 650 mingdan 1 million 50 minggacha hozirgi kunda bor. Xuddi shunday. To'g'rimi? Har qanday holati bor. Cheklanmagan miqdorda. Cheklanmagan. Uzog'i uchun kutishadi. Uzog'i uchun respublikani har qaysi nuqtasiga yetkazib beramiz. Yetkazib beriladi. Gap bo'lishi mumkin emas. Mana akalar, mana pechkalarimiz tayyor. Bu tarafiga logotif urush ketyapti. Mana shu logotiflar ham akalar issiqda erib ketmaydi. Hidi chiqmaydi. Agar hidi chiqib tutab, bir narsa bo'lsa akalar qaytarib beradi pulingizni yo boshqa pechkaga almashtirib beradi. Buni birinchi plyus tarafi uyda juda chiroyli ko'rinadi. Ikkinchisi umuman aka shamol bo'ladi, o'shanda ham tutunni qaytarmaydi u orqaga. Uchinchisi akalar nima deydi bu? Ekonom pechka deganda o'sha yoqilg'i, o'sha ko'mir nima azroq ketadi-da. Albatta, kim qanday imkoniyat ko'tarsa, kimdir qirg'iz ko'mirdan foydalangisi keladi, kimdir mahalliy angren ko'mirlardan foydalangisi. Bular unaqa narsani tanlamaydi. Har qanday solgan narsangiz borki, joningiz rohati, issiqqina g'animat bo'lib ketadi. To'g'ri. Keyingi qo'shimcha tarzimiz bizni tavsiyamiz aka. Bu pechkani ishlab chiqarish bilan shug'ullanayotgan xodimlarga yoki shu soha vakillariga. Albatta shunaqa qo'shimcha narsalar qo'shishlarini, himoya vositalari qo'yishlarini aka so'rab qolgan bo'ladi. Chunki har qaysi xalqimiz xavfsiz, chiroyli qishda g'animat kunlarida chiroyli tarzda chiqsa, biz xursandmiz. Ammo haqiqatda cho'qni ko'p solib qo'ysa, qip-qizil qolar ekan. Qip-qizil qizarib ketar ekan. Shu narsani yaxshi bilashtiradi, vodiy pechka. Lekin birinchi bo'lib mana shu ukalarimiz mana shu narsani qo'yishgan, lazerda chiqqan, hammasi lazer xizmati. Razmerlari hammasi bir xil. Buni bo'ylari hamma bir xil bo'ladimi? Standart bo'ladi. Hammasi bir xil bo'ladi. Katta kishiligi faqatgina o'txonasida bunkerda farq qiladi. Kattasi 25 ga 25, kichiklari ko'rib turganingizdek 20 ga 20.
Bular mana bu joyda farqi bo'lar ekanda. Ha, Kattasi xuddi 25 ga 25, hamma yo'q, kurugom. xuddi shunday. 20, kichkinasi 20 ga 20. Kichkinasi 20 ga 20. Ha. Bir xona uylar uchun buni tavsiya qilamiz. Ha. Ikki xona masalan oldi ayon yoki ikkita uyga devor o'rtasiga qo'yaman deganlar uchun buni tavsiya qilamiz. Gap yo'q. Bu alanga akalar mana bu joydan yonib chiqib, mana bu joydan bunday tutun bo'lib chiqib ketadi. Shuni hisobiga issiqlikni ko'proq beradi bu. To'g'ridan to'g'ri chiqib ketavermaydi tomga qarab. Xuddi shunday. Ekranda nomerlarni qo'yib qo'yamiz, telefon qiling. Ancha yildan beri bu ukalarimiz bilan ishlashamiz. Tajribasi zo'r. Xudo xolasa, mana katyol, sentrifuga hamma yoq ishlab chiqarishadi. Mana qish sezonida pechkalar xalqimizga yetkazib beryapti. Siz bilan ishlashaman degan nimalar ham chiqsa bo'laveradimi? Har qanday Do'konlar, masalan, xozmaklar. ishlab chiqaruvchilar bo'ladimi, sotuvchilar bo'ladimi, hammasini hamkorlikka chorlaymiz. Bizning maqsadimiz qishda bir kuni ham g'animat. Bir soatda ham xalqimizga qishda zahmati yetmasin, mazali, chiroyli hayot kechirsin. Xudo xolasa keyin buni ham mana bitta mana aytib ketay sizga javob. Buni tayyor bichilgan nimalarni ham men o'zim yig'ib olaman desa, suvarchi akalarimiz. Bormi? Bor holatlari bizga aloqaga chiqishaveradi, beramiz. Istalgan holatlarda yetkazib Bu beramiz. arzon bo'ladi, ha. Kelib olib ketishlari mumkin. Chunki baribir xalqimiz hunarmand, qo'llaridan keladi. Kimdir bunday qilgisi keladi, kimdir bunday qilgisi keladi. To'g'ri. Kelaveradi, bizga aloqaga chiqishaveradi. Bichib tayyor qilib qo'yishgan, ha, o'zi. Xuddi shunday. Masalan, qo'shni respublikalardan, xoling Qirg'iziston bo'lsin, xoling Tojikiston bo'lsin, kelishadi, aloqaga chiqishadi. Terminal bojxona postlarigacha biz yetkazib beramiz, u yoqqa o'zlari olib ketishaveradi. Gap yo'q. Ko'pchilik akalar tayyor bichilgan nimalarni beryapti. Bunisi addini siz просто savarkan bilan o'zingiz terib olasiz, bo'ldi. Bu arzonroq bo'ladi. Bunaqasiga ham ishlashadi. Xullas, qanaqa sizga qulay bo'lsa o'sha usulda ishlashiladi, ha? Xuddi shunday aka. Aka, sog' bo'ling, ishlaringiz Alloh baraka bersin. Ekrandan nomerlarga aloqaga chiqasizlar. Xudo xolasa zakaz bering aka. Shu havo sovib ketsa ham o'zgarmaydi bularda, to'g'rimi? Inshaalloh narxlarimiz hech qanday o'zgarmaydi. O'zgarmaydi akalar. Qorni akalar bir hafta 10 kun qor yog'sa ham muzlasa ham aka narx o'zgarmaydi. Hali qo'shib olib aka sovib ketdi, ishlarimiz muzlayapti deyilmaydi. Bir xil narxga keladi. Telefon qo'ying, like bosing. Bu videomizni yaqinlarga hammani gruppasida bilan mana bojalar, akalar, mahalladoshlar, sinfdoshlar bor. Silkasini tashlab qo'y. Kimgadir foydamiz tegib qolsa xursand bo'lardik. Sog' bo'linglar.